Şimdi kayırgı baramız bizler. Kambag'al oilalar nima qiladi? Qayerga boradi? Sizler şu günü yolg'on ana qilib yozdirib ketdilaringiz. Bu bechara qora ko'zlar qabrjada ishlamasa, qayerdan to'lasin? Da hiç kimni qurbi etmaydi. Gapiringlar. 40 000 500 000 pulimiz bor, o'zimiz bilamiz qayerdan qanday uy qolishdi. Odamlar pulni yerdan shipirib olayotgan yo'q. Bir xalta un olishga xalqda puli yo'q. Bomba ustida yashayotganda yashayapmiz. Shunchaki ko'z bo'yamachilik. Bunday bo'lmas kerak-da, alla qo'ydirib ketdilar. Sizlar ham xatodan qo'rqingizlar. Xalqqa beringizlar. Mana yerga keldi-da, kimga boraylik? Dardimni kimga aytaymiz? Zorillatmanglar, iltimos sizlardan zorillatmanglar odamlarni. Agar siz deb onangiz bo'lsa, rahim qiling. Mana sizlar qochib ketyapsiz. Mana qochib ketyapsiz. İsmim Xol Mirzayev Yodgor. Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Ko'ksoy fuqarolar yig'iniga yashayman. 2008 yildan beri mana shu uchastkani olib, imoratni boshlab qurganmiz. 2008 dan beri qurgan bo'lsak, mana 2022 yil kelib mart oyiga bular ro'z oyida Nishon tumani kadastr agentligi. Ikkita ishchi guruh kelgan, bir opa bordi menimcha adashmasam. Suvoqavan endi qarovlimi, ishchisimi bilmaymiz. U hozircha pensiyada deyishadi. Shu odam bilan kelib, bizlar xalqqa qaror chiqarib beramiz, hokim qarorini deb xalqqa chiqarib, qo'l qo'ydirib, izidan keyin va jarimaga tortilish blankalarni tarqatib ketishgan. Shundan keyin mana sudga boryapmiz. İcraga berişken bunlar. Oldun 40 milyon 500 yedi, azı 42 milyon 525 yedi bo'lyapti. İki aydan beri sütke boramız, hakimge boramız, tinglaydigan adam da özü yok. Bizler uyudu kurgunca qayerga edi bunlar. Fundamenti boşlagan payt kepaytsin edi. Aka noqonni uying buzar. Qurmadi. Bugungi kunda mana 15 yil 30 yildan beri yashaydi. Kadastrni o'zlari qilishgan. Shu arada 4 ta fuqaroda kadastrimizdan bor, qarori ham bor. 2009 yil chiqqan qarorda ham inobatga olmaydi bular. Topkan jarimaga tortadi. Jarimani hech ishing dallaymiz. Uy qoladim desak, yo'q, uying buziladi. Qayerga boramiz balachaqa? Men ikkita qizim chiqarishim kerak, o'g'lim to'y qilishim kerak. Sochim qaytib ketyapti. Bularga borsangiz, deydim, men ishlashim kerak. Bu ishi muhim ekan, bizni balachaqa xalq bilan ishi yo'q ekan-da ular. So'rang ham bironta davlat ishiga ishlaydigan bo'ldi. Assalomu alaykum. Mening ismim Xol Mirzayev Sardor. Toshkentda avtodrojniy institutda o'qiyman. O'zim talabaman, kontrakt asosida o'qiyman. Biz anchadan beri 6-7 yildan beri sherda yashaymiz. Bunday holat hali umuman kuzatilmagan edi. Yaqin kunlarda shunday sudga chaqir, uying buziladi, undaymdi. Xo'p, uyni buzsa, nima uchun bizni jarimaga tortyapti? 45 million to'laysan, ham uyingni o'zing buzib ketasan, ham daraxtlaringni o'zing qirqasan. Nima uchun biz daraxtlarimizni qirqishimiz kerak? Bular uyni qurayotgan paytimiz qayerda? Nima uchun ogohlantirmagan? Nima uchun yo'lning narigi tomonidagilarga dokument taqlab bergan? Bizga dokument taqlab bermagan. Kanal muhofazasi deydi. Kanal muhofazasi bilan gaplashdik. Kanalga aloqasi yo'q deyapti uchastkalaringizda. Nimaga bunday qiladi? Nimaga xalqni aldaydi? Bu yerda hozir davlat ishiga ishlaydigan odam yo'q. Hammasi kunlik bilan ishlaydi. Kunlik bilan oilasini tebratadigan odamlar bor. Ular nima qiladi? Hozir uyini tortib olgandan keyin ular qayerga boradi? Mana shu masalani yechib bersin bular bizga, mayli. Mayli uyimizni ham buzsin, xo'p. Kambag'al oilalar nima qiladi? Qayerga boradi? Turar joyi yo'q, boradigan joyi yo'q. Shu masalani yechib bersin, bo'ldi. 42 million masalasini kim to'laladi? Kimni qurbi yetmaydi? Hech kimni qurbi yetmaydi aka bu yerda. Hech kimni qurbi yetmaydi. Mana shu yerga mana nechta aholi yashayotgan bo'lsa, hammasi bola o'qitadi, kontrakt to'laydi. Mana meni o'zim qiz chiqarishim kerak. Qizim munashtirilgan, o'g'lim ana qilingan. Qayerga to'y qilaman bu masalaga? Endi buncha aholi, bu bechara qora ko'zlar qabrjada ishlamasa, nafaqan orqasidan kun ko'radi. Yo xo'jayinni ishlab kelgan orqasidan kun ko'radi. Qayerdan to'lasin bular? Sizlar shu kuni yolg'on ana qilib yozdirib ketdilaringiz. Bizga qaror chiqarib beraman deb allab yozdirib ketdilaringiz. Shuni to'g'risini aytib yozdirib ketganlaringizda, soliq to'lasak biz davlatga. Svitka, suvga pul to'laymiz. Gapiringlar. Maks, chiqib gapiringlar bunda. 40 million 500 000 to'lamaymiz. 40 million 500 000 pulimiz bor, o'zimiz bilamiz qayerdan qanday uy qolishdi. 40 million 500 000 pul topolmaganimizdan noilojligimizdan shu yerga kelib o'tiribmiz. Bizlarda ham aql bor, farosat bor, kalla bor. Shuncha pulimiz bor, o'zimiz bilamiz qayerga borib qanday yashashdi. Masalan, meni ulim hozir 3 million pul topolmay shu yerdan Toshkentga borib ketgan. Balasini operatsiya qildirish kerak. Uyini buzilatib sudgacha bordi. Axiri bilsang biz u pul topib berilmayman deb ketdi shu yerga. 3 million pul topolmay shu yerdan kunlikdan. Yeb ichishidan ortmadi ana shu pul. Bir xalta un olishga xalqda puli yo'q. Uyini tayini bo'lmasa birini eri qayerdadir ishlab yuribdi. Birini bolasi qayerdadir yuribdi. Keladidangina aytdi, mana dokument qilib bergan. Yashovchi deb qilib bergan. Uy joyi deb qilib bergan. Qani qayeriga daraxt yeging, narsa yeging deb bermagan.
Üy salindi bana üyden rasımları bilen çizip metre kvadratları bilen kursatı birgen. Miyem zarılmaz bunu kılıp bana şirge faydalanın 2000'e faydalanından irte kaytarı verin digenizde 2'n 2 oturaydık. Lekin üyden rasımını çizip koyganız için üy salıydı. Bize yarımca halimizde zarılmaz bunu. İrte borsa kimdikige kırgızadı. Bir gün kırgızadı. İrte az gün çıkardı. Haydaydı. 1 milyon aylık için ette işle birbdi. Balasını üyde davalatıp oturuptu. Minsin pul bir olmay. Size uylap borsa indey minday dip koyan sizler. Uzun da aitiş mi yaptık ki bunlar? Geldileriz de aittileriz. Bize iki taraflama carime tülen etkenlik için, sağlık tülen etkenlik için dakimit kıvırpımız. Bir taraflama tülensin deyip dakimit kılıyapız deyip aittileriz. Size aitmadılarız ki sizler nakaniniz hal etkenlerinizde bize dakimit kıvırpımız deyip etkenleriz yok ki. Benim bir yalgız anamın. İki perzentim mektepte okuydu. Bittesini kentereke okutuyordum. Bitti oğlum Ruzgar'da başkaradı. Devlet işi de işlemeydi. Eyimizi 3 yıl bulduk kütarıp hal iyi hanesini sazlayıp kırgenmiz. İndi kayır gıbaramız bizler. Üç tarafta kayırdın tüleyin. Bitti oğlum işleydi. 1 milyon afkiladır. Ya ona yetmeydi, ya mayga yetmeydi, ya kentereke mi tüleş gerek. Kayısı birge bulamız. İndi küçüge çıksa kayır gıbaramız bizler. Bunda bu mas gerek de alıp kuydurup gittiler. Sizlerim kıdadan korkunuzlar. Şindirip aitmezsizler mi? Şimdi bu yaptı deyip durup. Tüleyinler carimendi. Yani üstüge yani aşırıp koydularınız. Adamlar pıldı cirden şüpürü bal etken yok. Huzur keçir asılır indi ama yapın bu. Aga bir müntge, bir öntelen şuna karayınızla. Aga bitti soğal da sizge. Mesela sizdeyim konuda hanginizge. Sizi var, uyunuz buzuladı, uyudan çıkın. Uyunuz no kanuni deyip. Buzuşga qaror kelsa nima qilardingiz aka? Nima chora ko'rardingiz? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 294-chi moddasida yozib o'tilgan. Ma'muriy jazoga tortilgan shaxs, fuqaro, yuridikmi, jismoniy qat'iy nazar har birtasi fuqaroni o'z huquq va burchlari ko'rsatib o'tilgan. U bo'yicha misol sizga qilingan jarima, siz e'tirozingiz bo'lsa sudga murojaat etish huquqi ta'kidlab o'tilgan. O'sha bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri sudga murojaat etish huquqiga egasiz. Agar sudda norozilik bo'lsa undan yuqori turuvchi Vlad sudi, Vlad sudimiz respublikaning sudga murojaat etishga huquqiga egasiz. Shuncha joyga borib keldik, hech qanday davosi bo'lmayapti. O'zingiz bilasiz, pandemiyadan endi chiqdik. Oddiy xalq hozirgacha o'zini tikla olgani yo'q. Bu xalqni ko'rib turib, ularga hozir 1 million so'm jarima to'lading, 1 millionni to'la olmaydi. Bular 42 millionni qanday to'laydi? Qarang-da, o'sha tartib qoidasini bir aytib o'ting. 2021 yil 16 avgustda O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida o'zgartirish kiritilib, 266 moddasiga asosan Davlat soliq qo'mitasi huzurida kadastr agentligi organlariga yerda samarali foydalanish qonunbuzar holatlarini oldini olish maqsadida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekslardan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilib, o'z boshimchalikni egallash, qurilish qurish maqsadida chegarani o'zgartirish holatlari bo'lsa 60 moddaning 2 qismi bilan o'z boshimchalikni egallab olib, qurilish qurish va undan o'z ehtiyojlari uchun foydalanish, yer qonun buzilish holatlarini sodir etganlik uchun 60 moddadan 3 qismlari bilan ma'muriy javobgarlikka tortish to'g'risida kodekslar biriktirib o'tildi. Bunda hozir fuqarolarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 60 moddasining 3 qismi bilan jarima qilingan. 60 moddadan 3 qismida 150 barobardan jismoniy shaxslarga 300 barobargacha yuridik shaxslarga baza hisoblash miqdori bilan ko'rsatib o'tilgan. E'tiroz bo'lgan taqdirda 294 modda bilan sudga murojaat etish huquqiga ega deb ta'kidlab o'tilgan. 15 kunlik muddatda yozma ko'rsatma berilgan, 15 kunlik muddatda o'z ixtiyorini bartaraf etgan taqdirda sudga murojaat etish huquqiga ega fuqaro. Bo'lmasa to'g'ridan-to'g'ri sudga da'vo arzi kirgizib, buzdirish haqida organ tomonidan da'vo arzi kirgiziladi. Birinchi navbatda tortishda qonun qoidasi bo'lsa kerak, yo to'g'ridan-to'g'ri kelib turib, senga mana shu qonun bo'yicha shuncha jarima qilamiz yoki shuncha jarima to'laysan deb ketish bu prezidentimiz aytayotgan mana shu inson qadri tamoyillariga to'g'ri keladimi? Masalan, jarima qilish kerak ekan deb oddiy xalqni ezish bo'lmayaptimi? Endi qonun doirasida ish ko'ryapsiz. O'shani ogohlantirish berdingizmi birinchi kelib? Ogohlantirish berilgan aka. Kimga berdi ogohlantirish? Odam berganman deyapti. Kimga bergan? Mana shunga berganman deb ko'rsatib bersin, bo'ldi. Hammaga berilgan. Hali, qani yozma ravishda bormi? Ham berilgan. Yozma ko'rsatma, qani yozma ko'rsatma. Sizlarga to'g'ri bergan, bu yerda bir narsa. Biz ham namunasini chiqarib kelamiz, nusxasini asl olib kelaman, nusxasini ko'tarib kelamiz opasiz oldi. Bu Aziza, shofa. Shofani yozma ko'rsatma, 15 kunlik muddatda ixtiyor ravishda bartaraf etish yuzasidan ogohlantirish berilgan. O'zi necha oy bo'ldi sizlar chiqqandan o'zi? Kadastr agentligi chiqqan necha oy bo'ldi? Aka, 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. Bizlar yashayotgan necha yil bo'ldi? Bizda dokument chiqqan. 1 yildan birdan kelsa 40 million 500 dokumentingizni ko'rgani yo'q buni opa. Dokumentni ko'rmasa yuzlaringiz sotib. Mana bittasi qarang. Xalqqa degan narsa, xalqni jabrlab mana bittasi dokument chiqarib berib, yana bitta hokim almashganiga yana qaytadan dokument ustidan
sütke avaşırıp, ana tüleysen, yarım atıp kim çıkarı yaptı bana? Nemege halkı aldı, kuleke dakut verip koyuptu. Sütke var, mürüzat kılın opa. Ya neme mürüzat kısa, yana neme bunda gelip bu işte bacarıp, neme kulda dakut bilir, kogaz mı? Sütke var, değil mi? Neme bana kimdir bana, şimdi çıkar bir geldir, halk hoca doğru olanmayı düşünür sen. Sütke mürüzat kılın opa. Sütke mürüzat Bazıları mahkemenin 980 kuruşlarla kararı var. Kadastır 75 metre geçer. Ruhsat bir yutur. 150 metre. Bazıları mahkemenin karar çıkarken ha. O kararı mı çıkarmayın mı? Karar çıkarken. Ne kadar var? Sütka 150 metre. Su kucarlığı bazıları Su kucarlığı bazıları ne? İyi mi? Bu işe bize de mal motu. Su kucarlığı koşma. Siz uzayınızda cevap verin. Su kucarlığı çık git de uyuyun. Siz uzayınızda cevap verin. Ne için? 150 metre yuvarlar. Ama. 150 metre. Kanal nene alakam yok diye. Ben uzun yaptım. Kanalda hatı var. Kanalda hatı var. Hazır hazır. Sinlerde dinle. Sinlerde ki yuvarlar. Sen sabah bari 150 metre kuyga sana bana bak. Bana maaş diye gitti anasıyor. Kanalda kulosa. Ne mi hakkın var şimdi? Verin kanalda hatı var. Kanalda kulosa sana okuyor. Burası da hafta bir izdiş. Halkı bir şimdiden alıp kurasın. Bana bu şey yaptı bana. Cabır kılı yaptı halka. Başka şey nasıl demez. Hoppamızın bir şey nasıl yürüyün. Hakkı yok mu? Hakkı da bunu mı kılı yaptı? Hakkı bana kanalda hattı bu. Bana geçiş kılı yaptı. Bana kanalda hattı bu. Bana geçiş kılı yaptı. Hakkı bana kursa hattı. Bana uzunumuzu okuyup yaptı. Bunu yasap kime yok mu? Benim uzunumuzu okuyup yaptı. Benim yasap kime yok mu? Bana hakkı. Tabii yaşlı. Bana yazı bir yaptı ki. Benim yazı bir yaptı. Ne kılışım kılı yaptı? Mana hozir bu yerda jahl qilish kerak emas. Yo, jahl emas, faqat savol so'rayman. Mana shuni, mana shuni sudga olib borasiz, sudga. Sud nima xalqsa xalqqa beradi. Shunga turasizmi, qarang. Davoga davosini olsa kechadimi sud, lekin sizlar qaytadan beraman deyapsizlar. Xalq qaytadan qaytadan beradi. Mana qarshi ekan bu. Sizlar yurib chiqsalar qaytadan beraman. Qaytadan berdilar. Qayta bermagan. Qaytadan berdingiz. Kimni qayta berdi? Chaqirgan shu odamni qani haqqim bilan. Chaqirgan shu. Men shuni bazan tekshirdim, bu tushuni yana qayta berib o'tirdi. Yopgan taqdirda. 1 minut. Kim beryapti? Bular aytdi, men aytdim. Kanalimizdan bu yerga ekanmiz. Cheklov bo'ladigan bo'lsa, bizga imkoniyat qanaqadir yaratdilar. Sizlarda nima ketyapti? Nima qoringlar deganda bu aytdi. Agar kanal hududi sizlarga bizning hududda kirmaydi deb xulosa chiqarib bersa dedi. Biz davlat ixtiyorida bo'lgan yerni o'z boshimchalik bilan egallab olib o'tiribdi deb dedi. Yana ustilaringdan sudga nima tashab dedi. Yerni o'zimizning nimaga qaytartiramiz balansga deb mana shu imingni mana shu gapda. Yer turidan qat'iy nazar, yer turidan qat'iy nazar opa. Zaxirada turgan yer maydoni Noqonuniy egallab olish holati bo'lgan taqdirda sudga to'g'ridan to'g'ri da'vorda kiritiladi. Noqonuniy kim egallabdi? Agar mana joyda bo'lsa, 1 minut. Noqonuniy bo'lsa mayli. Dokumentam o'ziligi hamma o'zi xohlagancha egallaydi. Men kelaman manovga zo'rlik qilaman. Nalaqa tur deyman. Mana men chegaram 15 sutik olaman. Bu kelar bechora bo'ladi degan 5 sutik ola hammamizga. Hammamizga bir xil gorizontal bo'lib turdi. Qanaqasiga noqonuniy bo'ladi? Yo buni nimaga chiqardi? Bu dokument chiqariga. Nima uchun chiqardi? 12 davlat yerimi shu? Qarasir agentligi. Xalqqa beringizmi? Xalq nima qiladi? Xo'p. Mana sizga egalik huquqini qaroringiz bormi egalik huquqi? Prezident aksiya berdi. Xo'p, to'g'rimi? To'g'ri olmishman. Xo'p, yaxshi. Aksiya necha oy bo'ldi? O'shanda nega egalik huquqini? Necha oy bo'ldi? O'sha. Egalik huquqi nega chiqmadi? Necha oy bo'ldi? Necha oy? O'shanda 1 oy bo'ldi. Men o'zim yugurganman shunda. 1 yil. Rad qilaylaringiz. Sizlarni rad bergan. Bitta savol bersangiz, javob beriladi. 2019 bu 2009 bo'lgan, to'g'rimi? 2019 yil aksiya bo'ldi. Aksiyaga nega aytdingman? Chaqirilganda chaqirilmadi. Matbuotda ham chiqdi, televizorga ham chiqdi, gazetaga ham chiqdi. To'g'rimi? Uni hammani xabari bor. Nega jarima qog'ozi keladi-da bular kiymaydi? Mana o'z boshimchalik bilan qurilgan. O'z boshimchalik emas, mana buni qilib bergandan keyin qurganmiz. Niyozim Maqsud Yo'ldoshovdan kim? Men o'zim. Bu ana qilib bergan nima? Kimdir? Mana o'z ichiga yozilgan. Tanimaysiz, siz bir joyda turasiz, tanimaysiz. Obidga bu yerga chiqing, bu yerga yetib kelsin. Obid. Obid yetib kelsin, hozir aytyapti. Uy qurmasin turib, birinchi kadastr hujjat qilib berdi menga deb. Mayli, uni ham hozir chaqirtiramiz. Uni ham chaqirtiramiz. Mana bu kadastr hujjatida yozib beryapti. Qarang, men bergan. Ushbu yig'ma jild egalik huquqi beruvchi yuridik hujjat hisoblanmaydi deb. Hisoblanmaydi, lekin bu yerga foydalanuvchi degandan keyin foydalanuvchi farq bo'ladimi? Endi eshiting, bitta narsani tushuning. Mana bu
turgan mana qurgan imoratingiz bor-ku, o'zingiz qurgan imoratingizni soliq to'lashingiz kerakmi? To'g'rimi? Yo, soliq to'lamaysiz. Bu yerdan buzilish uchun ham soliq to'lash kerak. Hali o'zi bu yuridik hujjat hisoblanmaydi. Tuman hokimining qarori bo'lsa, mana kadastr agentligidan bergan-ku o'sha. Agentlik bergani yo'q, yaxshilab o'qib qarang. Kim berganligini. Siz adashtiryapsiz bizni. Bizni tashkilotimizni adashtiryapsiz. Nomimiz mana kadastr agentlik, biz boshqa. Kadastr agentlik 6 oy bo'ldi chiqqan. Tushundingizmi? U kadastr, u boshqa mana. Sizlardan oldin shular qurganmi shu dokumentda? Yo, u boshqa tashkilot. U hali ham bor, u boshqa tashkilot. Ha, bo'ldi, shular berganmi dokumentda? Turing. Bitta savol beraydim. Kadastr berganda o'zimizga o'zimiz qilmaganmidir biz? Kadastr agentligi mana bizlar 15 yil bo'layapti. Qaysi yillikini ko'rib chiqyapsizlar sizlar? Agentligingiz chiqqan qachon? Bizni qurgan uyimiz qachon? Necha? Suv xo'jaligi vazirligining xatiga asosan imini xat bergan bizga. Men akam tushirib oldim. 981 bo'yicha bergan sizga. Shu xat bo'yicha o'rganinglar. Bo'ldi. Shu xatni sizga olib kelib bersa qaytarasizmi? Noqonuniy. Aka, uni biz emas, sud qaytaradi. Bo'ldi, sud protsess beradi. Davoni sizlar qilyapsizlar-ku. Biz o'rganib chiqdik. 2022 qarori bilan beryapti. 29 mart kuni suv xo'jaligi vazirligi xat chiqargan. Shu kanal yonida noqonuniy qurilish, mintaqa zonasida qurilish qurilgan uy-joy, choyxona, majlis xizmat ko'rsatish obyektlari, boshqa qurilish bor deyapti, qurilish bilan joylar, turar joylar qurib olgan odamlar. Shuni qonuniy o'rganib chora ko'rib yurishlar to'g'risida xat chiqargan. Sizni shu qoningiz nechinchi yildan buyog'iga ta'sir qiladi? 2021 yil 16 avgustdan buyog'iga ta'sir qiladi. Sizlar 2009dan beri yashaymiz. Shundoq aka, bu xatni yaqinda chiqaryapti, to'liq o'rganib beringlar deb kanal tomonidan. Qarshida to'liq o'rganmasi bizga beringlar degan bo'lsa. Prezident nima deyapti? Sizlar nimaga bir qonunni buzma deyapti, to'g'rimi? Prezident buz deyaptimi? Sudga murojaat qilgan. Aka, aka, siz aholini eshitmayapsizlar sizlar. Siz nima deyapsiz? Kelyapsiz, opa, men sizga hokimning qarorini chiqarib beraman, qo'l qo'yib berib keting. Shunday bo'ladi, o'g'lim. Siz aytgan. Ro'zoy yolg'on gapirdi. Mana yosh ulug', mana xotin ro'zoy edi. Imini siz aytgansiz. Men kelmagan mana. Qarashtiryapsiz, u gap. Yo, xudo turib tepaga. Yo, yo. O'zlaringni qilib. Kesin shu yozib bergan, arz yozgan odamingiz kesin mana yerga dokazat qilib beraman. Kechirasiz, hech kim demaydi. U prezident nima deyapsizlar? Nima kim xalqni o'rgan deydi. Xalq sizlarni izlarni yuvish kerak. Hokimingga borish kerak, prokuroringa borish kerak. Nimaga qaror chiqarib beradi? Yolg'on. Suddan yengib ham chiqdingiz deylik. Uy buzilishga. Shuncha odam qayerga boradi? Shu savolga javob bering. Shuncha odam qayerga borishi kerak? Qani olib keling, qani shu bo'yicha muammoga kirmaydi shunda. Yo'q, sizning muammongizga kirmaydi. Bu sizning problemangiz emas shunda. Uyni buzasiz, bo'ldi. Qayerga boraylik? Tushunasiz, siz men sizdan katta yuqoridagilarga ham shu savolni qilyapman. Qayerga boraylik biz? 42 millionni mana shu xatni qaysidan olishga ko'zingiz yetadi? Qaysi to'layapti 42 millionni? Sudga bordi. Men ishtirokimsiz sud bo'ladi. Menga buzilsin deb qaror chiqyapti. Haqqim to'lanmayapti. Kerak bo'lsa menga faqat qaror chiqib kelyapti. Pochtadan yozdirib keldi. Menga xat bermaganligi haqida. Sudga, sudga chaqirgan. Mening kelgan yo'q, men xabar berdim. Qanday qilib to'lasiz? Qanday ko'lasiz? Berdim men. Berdim. Hozir buzilsin deb qaror chiqyapti. Qayerga borishimiz kerak? Apellyatsiya berasiz. Men ishtirok, men ishtirokimsiz sud qaror chiqardi deb sud ustidan apellyatsiya bering bo'lmasa. Tushundingizmi? Sud qayta ko'radi. Aka, hozir meni sudma sud yuradigan ahvolim yo'q. Meni tinch qo'ysa bo'ldi, menga hech narsa kerak emas. Sudga qarang mana. Men sudga kelgan, menga xabarim yo'q. Men 24-chi kun boryapman. Bizni ustimizdan bajarilib bo'lib qaror chiqarib beryapti. Sudga aytdim, nega men aybdor sensen. Chaqirmadingiz deb. Pochtaga bordi endi. Bizlar vazifamiz emas-ku. Menga kelgan jarima emas, menga kelgan kredit va kredit foizini to'lash kerak deb. Men boryapman. Nima deyapsan bu desam? A, de texnik xato. Xalq xato qilsa aybdor. Ular aybdor emas. Begunoh. U yerga berib bo'ladimi? Nega berib bo'lmaydi? O'zlaringa borib sudga deb yakkada tartibda kirgizdingiz. Siz nuqtalab qo'yaman degan qayerga ketasiz? Xalq huquqini talab qilyapsiz-ku. Qildik mana, o'zlaringiz boryapsizmi? Sud nima dedi? Yakka-yakka olib kel deb aybini bo'yniga olib kel, nuqtalayman degan. Eslaringdan chiqdi-ya? Sizlar oppoqsizlar. Mana yerga kelib hech kimni o'rganmaysan. Hokimingga biz 2 oy bo'ldi arza yozganimizga. Viloyatingga bordik. Alisher Qodirovning bordi, bir yugurdagini jo'natyapti, chiqmaydi. Kimsan ham demaydi Alisher Qodirov. Men bordim, tur olib chiq narxi deyapti buni. Bunga nima deysizlar? Senlarga gapirmasa ham bo'ladi. Mana yerga keldi-da, bir ekdan qo'lingni chiqib tashlaydi odam. Bo'ladi. Bizga nima deyapti, senlar nima deysiz? Men qarayotgan, mana shu xalqni. Og'ir bo'lasan, sen ham shu kuyga tushgin, ko'raman keyin nima bo'lishingni. Siz
ağır turalasın uyingizni bizdan bor. İşdan kesishdan uyingizni biz shunday ağır turalasın. Ağır bo'lib o'sha. Necha yildan beri qanday qiynalib qurayapti. Ağır tur, kimga boraylik? Dardimni kimga aytaman? Yetib mana yerga keldim. Bir so'mda bir so'mga qo'yib qo'yapti. O'sha suvga to'laysan deyapti mana. Pensiyaga yashayotgan odammiz. Bir pensiyaga yashayotgan odammiz, uka. O'shani mas'ul. Qarshiga bor. Tushunadi o'sha. Tenglamayapti. Qarshiga bor. Nishonga bor. Qarshiga bor. Nishonga bor. İşonasmı? Uyumda yokum yok hazır. İşonasmı şu kapımda? İki tabalımda kontrakt tüneyim. Davliyim 250 kişi çıkıp gidiyordu. Kuş tüyünü bussaydım çırkıraydı. Kuş tüyünü bussaydım çırkıraydı. Zorunlatmaylar, iltimassızlar da zorunlatmaylar adamlar. Bunlar ilengen faydası yok. Çıktıdır onasın lan. Benim sizler gökşegen bolam var. Benim zimiz yetme kılıp uykurgen ben. Yaşayım ben deyken ben, duykulaman deyken ben. Orası havas bulan bir takıştı kuygen ben. Bir takıştıyan bolalarım bulan loy kılıp derken ben. İltimas sizlerden zor iltimas kılaman. Benim ona ben sizler diyem onaların var. Opa singirlerin var ha. Orası havas bulan kıygen ben. Eğer siz diyem onayız mısın rahim kılayım. Bolalarım etrafımda zor kakşam ötüredi ona can gibi sultanımızım. Hazır ölçen hazır davlinem 250'ye çıkın. Kızım da ne onuş etken ben. Tüyünü yıkıştırıp alamam dizi kıyırdan çıkaramam. Kıyırdan çıkaramam özünüz öyle karay. Bana oğlum da ne onuş etken ben. Ertekin yıkıp akelinde dizi kıyırga varamam. Sınar diyeyim onaların var ki. Sınarım bandan bana sınar ki. Bekin endi o'zlaring xalqinglar sizlar ham odamsizlar. Davlatni yo birontani hech kimni nima deydi bezovta qilmasdan suspenziya beringlar bizaga uy joy berdi televizorlarda ko'ramiz-ku. Prezidentni aytgan gapi ham, bloglarni aytgan gapi ham, boshqasini aytgan gapi ham hozir yugur-yugurimizdan bir tinga chiqib ketadi. Ularning gapi bir tin. Shunchaki ko'z bo'yamachilik. Hech kim hech narsa hal qila olmaydi. Nima kerak bir televideniyani zaynat qilib biz shunday qilib beryapmiz, odamlarni ihtiyojlarini shunday qondirib beryapmiz. Ular hiç kaçın kuz bir yamaçlık için çeke. O diye halka bu arayla dedi prezident dedi. Halk haber dedi o şana sen. Kim haber yap? Man bize yugurmak önceğimiz kumandı. Neç yıl? 10 yıl oldu man şu yerde o gansı. 10 yıldan beri çapağımız. Lekin hiç kimse zıkı verme. Netice yok. Hop mayla namına ile çıkıyor attı. Mesela sitile kuruluyor attı. Agar o şana sen. Hamas rengiye karan bulanı. Rengini karan bulanı. Kurup yitken de olardı değil mi? Kurup yitken de uşanır sen. Bu şartan karşı kereyemezdi. Kendim var. Olardı uşanır sen. Biz de uşanır zor şaretlerde yaşarsın hoklayımız. Tuk deyin. Biz hem hoklayımız uşan. Lekin uşanır sen kurup yitmeyen için. Bu biçiranın rengini karan. Uşanır sen ilacı yok. Bolalarını okutuştu hoklaydı. Tuk deyin. Kızını yerge bir iş hoklaydı. Tuyga harcat kırışını hoklaydı. Okutuştu hoklaydı. Tuzukla kini zor jede yaşarsın hoklaydı. Uşun imkaniyatı yok. Lekin şuyurlanayan bir sizlerle okşarken stolda iyiyası kibirgen. Uşu min kadastırda adamım ben. Uşu min zinnami yemem deyip ölçe birip gitken. Biz alıp işanıp oğamız kiyin çıkı yaptı. Sizler nakonlu oğazlı. Biz uzumuzu iyiyle oğamız yok. Uşanın bize devlette adamı birgen ölçe ben şuyla. Pülüge satken. Satı oğamız. Yenen miymiş? 40 milyon ştraf. Hozir mana shunaqa xalqni birinchi navbatda kelib turib, xalqni har birtasini to'plab, mana shunaqa sizlar noqonuniy qurgansizlar, noto'g'ri qurgansizlar. Biz sizlarga shunchadan jarima qilamiz. Buzib olinglar deb aytganmi biron kishi? Agarda xalq taraf bo'lib, prezidentimiz aytganda o'rningdan turib borib xalqni eshitgin, xalqni dardini tingla deyotgan paytda sizler kelib turib, xalqni dardini tinglab turib, mana shu jarimani chiqarganmisizlar yoki xalqni oyoq osti qilib turib bu narsani chiqarganmisizlar? Bu oddiy xalqni hozir uyiga kirsangiz, ba'zi birovning uyida noni yo'q. Bor. Shunaqalar bor. Mana shu uyimizda 40 millionga olasizmi? Savol, meni bering. Sizga savol mana. Meni uyimni hozir ko'rsataman borib. 40 million olasizmi? Mayli, bo'pti, 20 million bering, berib beramiz sizga. Lekin bermaysiz. Hisoblaysizmi shuni? Salgina o'zingizga bir anoq qiling. Odamga hech qayerga ishlamagan. 20 million berasiz menga. Misol uchun hech qayerga ishlamagan. Dokumentini ham chiqarib beraman, mayli. Har bir narsani. Qarorlarni. Hali yaqin. Xalq o'rganingizda bir hech kim chekka chiqib ketmaydi. Xo'p, o'sha prezidentni chiqarayotgan qarorlar xalq uchunmi? Xalq uchun. Nega unda xalqni ezyapti? Endi siz eshiting aka. Yo'q, aka, men sizlarni eshitdim. Sizlar xalqni eshitinglar.
halkta işlemiz. Mesela oğlumuz bakalımız doğru. Kanundan biz çıkıp gitmemiz. Doğru mu? Doğru. Kanuni job. Siz özünüz işinizi kanuni yıkıldım de böyle ismi? Öyle mi? Kanuni yıkıyansa. 40 milyon oladı mı şu ilanı? Hogan carima. Şimdi 40 milyon carima oladı mı? Bu baza hesabladı onu. Baza hesabladı mı? Çıkar bir adı. O'shandan norozi bo'lsa, aka, o'shandan norozi bo'lsa, bemalol sudga murojaat qilinglar. Birdani kelib 40 million ishtirok qilish mumkinmi? Uni nima aytgan? Aka, o'z boshim, yana aytaman, o'z boshimchalik bilan qurilgan imoratga. Mana yozma, yozma, ko'rsatma berildi, to'g'rimi? Yozma, ko'rsatma berildi. Yozma ko'rsatmadan muddat beriladi. Muddatdan keyin bularga avtomatik o'zi bazaviy hisoblagich miqdorida ma'muriy javobgarlik kodeksida belgilab qo'yildi. Bular boyib o'zi 40 milliondan bo'lsinglar jarayon. Chunki hozir davlat yer islohot ketyapti. Xo'p, to'g'rimi? Yer islohot ketyapti. Endi har bitta fuqaro kelyapti. Eshiting, endi har bitta fuqaro yer islohoti ketyapti deb turib, har bitta fuqaro xohlagan joydan qurib ketaversa, xohlagan joydan qurib ketaversa nima bo'ladi bu? Qala qaror nima qiladi? 40 milliondan 40 milliondan 40 milliondan jarima qilsangiz, bu ko'rnak bo'ladimi? Endi eshiting, bu u jarimani men chiqarganim yo'q. To'g'rimi? Sizlar qilgansizlar-ku, bular oddiy xalqqa. Yaxshi. Jarimani men chiqarganim yo'q. U jarimani qonuniy qonun bilan belgilab qo'yibdi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida, to'g'rimi? Kodeksda. To'g'rimi? Qonundan kim chiqib keta oladi? Qonundan chiqmaydi. Qonundan hech kim chiqmaydi, lekin oddiy bo'ysunaman. Oddiy xalq bizga ham bo'ysunamiz. Oddiy xalq chiqib keta olmaymiz akajon. Ya siz hozir kim qilgan? Jarimani sizlar qilganmisiz? Bir-ikki savolim bor. Xalqni birontasini to'plab turib ogohlantirish berdingizmi? Yo'q. Yozma ko'rsatma berilgan aka. Yozma ko'rsatma berilgan. Har bittasi tan oladimi? Har bittasi yozma ko'rsatma berib, qoralon o'zi shu haqiqatdan mana shu yerda qurganman, yashaganman, yashayman deb tushuntirish xatini berdi. Qani tushuntirish xati bormi? Yurt boshi nima deyapsizlar? Borib o'rganib, xalqni roziligi bilan buzdiyaptimi? Yo'q, borib ko'rsatma, bo'yin ko'rsatma. Akajon, biz buzmaymiz uni. Buzyapsiz-ku, nima qilyapsiz? Yo'q, akajon. 40 million murojaat. Buni o'qib bo'lmaydi. O'qib bo'lmasa, hozir men sizga buni asli prokuraturada turibdi. Prokuratura siz bilan boraman-da, men o'sha mashinani aslini olib beraman. Hozir siz prokuraturadan kelyapsizmi buni nusxa qilib? Buni mana tizimdan chiqarib, 3, 4, bizda prokuraturada 5 tekshirgan olgan. 6, 7 ta. Qolgani qani? Hozir yerga nechta fuqaroga qilingan arza? Yo'q. Yo'q, necha kishiga jarima kelgan? Hammaga demang, u tizimda turibdi. 28 ta familiya bilan shu anoda turibdi. Ba'zan sizda sim familiyangiz bormi o'shanda? Yo'qmi? Bormi? Boram. Prokuraturadan 28 ta uyni ko'rdim mana. Nechta hafta bor? Kimga? Kimga necha yashaydi? Nechta xo'jalik yashaydi? Xo'p, aka, siz aytingda mana, isboti bilan aytingda mana. Isboti bilan men aytaman. Siz ayting mana. Kimga kelgan, kimga kelmagan, shunisini aytib bering. Ya, masalan, mana kanalning ana ustidan deyapti, kanaldan uzoq deb o'lchab berib, mumkin degandan keyin bular yana nima deb, jarima masalan nima sababdan buzat deb aytyapti, deyapman. Qaror chiqarib beribdi-ku mana, kanalning kattalari qog'oz beribdi-ku bular qo'lida. Xalqni tinglab, sizdan inson keldi-da, ikkoz gapirdik, borib o'rganib ketishdi shular. Tinglab bizni iltimosimizni inobatga mana xalqqa yon bosishlar. Otasi kerakmi shu inson? Sizda bir yigit keldi. Suvdan qanaqa kanal muhofaza zonasi necha metr deb bergan sizlarga? 150 metr. Hozir ko'rinyaptimi qarovat? Ha, ha, ko'rinyapti. Qaysi biriga xalq ishonish kerak? Pasroq, sal pasroq. Xalq Qur'onni. Qaysi biriga xalq ishonish kerak? 75 ga 90 metrda ishonish kerakmi? 100 metrdan 150 metrgacha ishonish kerakmi? Qaysi biriga ishonish kerak? Oddiy xalqni ezish epi bilan-da. Akalar, bir xonada buzilar, biroq buzilmaydi. Nima sizda muammo bor ekan hozir? Mana, hozir bilmayman. Mana bu sizda hech qanday ta'rif ko'rmadim. 100 150 metr. Sekin 150 metrdan ortiq bo'lgan kanallar uchun 100 150 metr deyapti. Xo'p, oxirini o'qinglar, oxirini. Endi mana buni qarang. Shunga asosan qarshi magistral kanalning muhofaza maydoni 150 metr deyapti. Xo'p, 150 metr deb. Nimaga bularda 75 ga 90 deyapti? Balki kanalda hajmidan kelib chiqayotgandir. Bu qarshi tuman. Ha. Bu balki berdagidir. Ikkalasini hajmi har xil bo'lishi mumkin. O'shandan kelib chiqqan. O'sha narsani o'zingizdan o'chab ketgan. Nishon tuman hokimi matbuot kotibiman Ilyosbek Mahmudov. Nega mana yerda yozilgan?
Nişon tumani Ko'ksoy mafiyada joylashgan fuqarolarga berilyapti. Berilyapti. Qarshi tumani. Qarshi tuman fuqarolik sudiga. Ikkalasining farqi bor-da, shuni adashtirmaylik. Nega? Da'vo bilan kiritilgani bu. Siz chalg'itmang. Bu yashar odamlarga. Yo, bu yerda aytaman. Sudga bergan da'vosini aytayapti bu kishi. Ichidagi mazmunni o'qing siz, mazmunni. Ha, mazmunni. Mana 150 kub metr ortiq bo'lgan ushbu bandda qoidalariga kanalizatsiya tizimi yoki filtratsiyadan himoyalangan o'ralarga ulangan avvaldan mavjud uy joy ommaviy odamlar dam olish hududlari va turistik majmualar uchun taqdim etilmaydi deyapti. Yuqorida qarordan kelib chiqib Nishon tumani Ko'ksoy mufida yashovchi fuqarolar kanalni muhofaza maydoniga 75-90 metr masofa oralig'ida har qanday turdagi qurilish ishlari suv xo'jalik tashkilotlarining roziligi amalga oshirish ma'lum qilinadi deyapti. Endi sizga birinchi joyni o'qib beraman. Mana yozilgan Qarshi magistral kanal irrigatsiya tizimi boshqarmasi sizning ushbu yozib ma'lum qiladiki, Nishon tumani Ko'ksoy mufida yashovchi fuqarolar tegishli yashash uylari Qarshi magistral kanal oqim bo'yicha chap tomoniga bo'lgan kanal qirg'og'idan 75 metr 90 metr oralig'ida joylashgan kanalning muhofaza maydonidan Nishon tumani Ko'ksoy mahalla binfida yashovchi fuqarolarga tegishli yashash uylari kanal texnik parametrlariga ta'sir ko'rsatmaydi deb yozib qo'yibdi. 100 metr chiqadi aka bizga uy. Shoshmaytiring. Men matbuot kotibman. Buni o'zini o'rganadiganlar bor. Mana mas'ullarni olib keldik. Oydinlik kiritamiz. Hokimga borsak kirmasak. Qachon bordingiz? Qachon kira olmadingiz? 2 oy demadim. 2 oy bo'lyapti. Arza bilan ixtiyor bo'lgan kunda qo'l qo'y deb otib yubordi. Yo'q. Hokimni vakolatiga kirmas ekan bu. Bitta narsada. Borib kelishingiz kerak. Faqat uchrashamiz. Shanba kuni. Telefon qiladi, shaxla keladi. Hal qiladi, jo'natib yuboradi. Har shanba kuni. Yo'q, eshitingda akasiz. Har shanba kuni tuman hokimi. Menga qarang. Shoshmang, bitta narsa, siz meni eshiting. Har shanba kuni soat 9 dan fuqarolarni tugashigacha qabul bo'ladi. Hammani qabul qiladi hokimni o'zi o'rinbosarlari bilan. Siz bordingizmi shunga? Kechirib qo'yasiz. Gap kesh. Mana. Borganmiz, hech qachon qabul qilmagan. Yo'q, shoshmang, shoshmang. Hokimiyat vakili sifatida men sizlarga aytaman. Nishon tuman hokimini axborot siyosati bo'yicha maslahatchisiman, matbuot kotibman, Ilyos Bekman, familiyam Mahmudov. Men sizlarga shuni aytamanki, har shanba kuni hokim bor, 4 ta sektor bilan o'rinbosarlari bilan birgalikda fuqarolarni qabul qiladi, murojaatlarini tinglaydi. 9:00 da boshlanadi. Nishon tumanida yashovchi xohlagan fuqaro borib murojaatini aytadi. Sizni boyagi gapingizdan kelib chiqib men javob beryapman. Agar shanba kuni borganda yozib bering, shunda biz ishonamiz. Qarang, yozib beraman men. Agar mabu yozma ravishda qabul qilib olingan. Yo, eshitdingizlar, shoshiling. Eshitaylik o'rtoqlar. Yozma ravishda qabul qilgan. Bunga nima deb javob berasizlar? Qaysi bir oydan oshdi. Hokimning oldiga bordim. Hokim boshqa kameralarni o'qidi-da. Bizlarning gapimizni tinglamadi. Tinglamadi. To'xtang hokim bo'l, men ham bitta sizga savol beray dedim. Yuring dedi, mashinaga chiqquncha dedi. Gapirib ketasiz, qo'limdan olib bordi-da, yana mashinaga minib ketdi. Oshib qaramadim. Boshqa muammolarni o'qidi, xalqni imman tinglamadi. Qarang bacha, mana kanal, kanalning narigi betida kottej davlat xonini qurgan. Ana shu yer 100 yillik metrmi uzoqchiligi? 100 yillik metr. O'zlaringiz ko'rsang. Opa 20 metr. Chiqmaydi. 20 metr ham chiqmaydi. Davlat kottej qurib bergan. Kottej. Nima u qonun boshqacha qonun bo'lganda? Sizlarning qonunlaringiz yaqinda chiqdimi bu qonun? Mana kottejni bari o'lchab ko'ringizlar, qancha uzoqlikda turibdi. Mana jetta bo'yicha davlat qonini qilib davlat qurgan shu kottejlarda. Hech kim uni o'zi egalik qilib o'zi ana qilib qurib olmagan. Lekin davlat qurib bergan 150 metr chiqadimi shu kottejlar? Nadarda qurilgan domlar necha metr turibdi kanaldan uzoqlikda? Shunda opa, eshiting endi. Suv xo'jaligi vazirligi xat qilgan, endi mana shu Ko'ksoy mahallasida qurilgan noqonuniy qurilishlar bo'yicha ko'rib ko'rdim. Voy davlat kottejda yashab yotibdi degan borda degan kambag'allarni ushla degan. Yo'q opa, shu xat chiqqan qurilish bordi. Bitta qo'zi chiqsang, ularga bitta sotib topshirsin, 40 million to'lasin deganda, ha? Hokimimizdan. Noqonuniy qurilish bordi. Yo, kottejda masalan yashab yotgan millionerlar yashayaptidagini, ularniki qonuniy. Lekin bu yerda bir to'da kambag'al xalq kelib kanalning boshiga uy qurib olganlarga noqonuniy 150 metr nariga cho'zasan deb aytasizlar. Xat bergan opa, xat yasasan ish qilganmiz, qonun doirasi. Nimaga mana bitta dokumentni mana kadastrda nimaga bittasi beradi? Yana bittasi qonun chiqaradi, yana oladi. Qani shunchalik pul qolmas. Biz rozimiz. Uyimizga ketgan xarajatimizni uyimizda qilib lubay joydan o'sha sotiqdi, uyimizda qilib uy qilib bersin. Farqi yo'q. Daraxtimiz, boshqamiz farqi yo'q bizga. Qilib bersin qayerdan bo'lsa ham. Lekin biz hech kimga murojaat qilib, sizlar boshlasiz qotirib, bizga uy joy qilib beringlar, bizga suspensiya pul beringlar, ajratinglar deb bir vantas bolasiga nafaqa olmaydi.
Kimni bezovta qildi? Ana bizda mahalla Ko'ksa mahallamiz raisi bor. Uchqin, o'tkir, o'tkir xoliqimiz bor. O xalqing nima u? Senlar menga bir tinsin degan. Suvni ham o'zimiz bosh ko'tarib hokimiyatgacha chiqib, ichimlik suvimizni chiqarib oldik mana shu yerga. Lekin bu mahalla fuqarolar yig'ini raisimiz kimsan? Nima uni biz saylamaymiz. O'zicha odam qo'yib saylash oladi. Hozirgacha kelsa gazimizni vaqtida kelmay, o'zimiz fuqarolar o'zimiz gazchiga telefon qilamiz, gaz jo'natmaysizlarmi? Payakunlarni hatto-ku payakunlarimiz vaqtida bermaydi-yu, bizni uy joyimizni qilib beradimi? Ko'chaning nomini ayting, nechta? Ko'chamiz nomizni nom bermagan, qonoqoni bugun sizga nom beradi. 5 ta ko'cha nomi bor. Mayli qilib bersin. Hamma narsamiz hisob kitobini chiqarib bersin, lubay joydan uy qilib bersin. Biz tinch yashashni xohlaymiz. Hayot o'zi qisqa. Dunyoni suv bosyapti. Biz Qashqadaryo Surxondaryoga umuman suv toshqini bo'lmaydi. Qo'rqoqchilik kelsa keladi-ku, suv toshqini bo'lmaydi. Shu qisqa vaqtda umrimizni tinchgina yashashni xohlaymiz. Bomba ustida yashayotganda yashayamiz. Qachon bizlar suray ekan, qachon qaysi kir har doim bizni bezovta qiladi. Aka, bilasizki, oddiy xalq, om xalq deydimi? Qo'pol qilib aytganda, oddiy xalq siz aytayotgan apellyatsiya berish qanaqadir shikoyat berish, qayergadir xat qilishda, hattoki yozishni bilmaydiganlar. Siz hozir aytyapsizki, vaj keltiryapsizki, nimaga apellyatsiya bermading, nimaga sudga bermading, mana shuni qanchadir miqdorini kamaytirishni imkoni bor deyapsiz. Hozir eshityapti bular. Yo'q, Oybekjon, mana shuni shunday qilibdi. Xalqni bilmagan uchun kelib, noqonuniy kelib, uylaringni qonuniy qilib beraman deb turib, bularga aldab qo'l qo'ydirib ketishga nima haqqi bor? Bular shuning uchun javob berish kerakmi, yo'qmi? Mana xalq tushunmagan uchun, bir narsaga aql yetmagan uchun, arza qilib bor bilmagani uchun kelib olib kelib nima aydi mana uyingni qonuniy qilib beraman sizlarga deb olib kelib qo'l qo'ydirib ketyaptidan ishtirib chiqarib kelyapti 40 milliondan bularga. Assalomu alaykum. O'zingiz tanishing. Kadastr agentligi Nishon tumani yetakchi inspektoriman. Bizaga yer o'lcha bergan, pulini berib, kadastr hujjatini taxla bergan, o'sha sizlarga o'xshagan o'sha hokimiyat ustoli egalari edi. Barni sizlarga ishongan edik biz. Hozir sizlarga ishonishimiz mumkinmi? Siz shunday kelib o'tiribsiz. Siz vakilsiz. Siz o'sha Nishon tumanining hokimini mana shu nimalarni vakilsizlar. Lekin sizga o'xshagan bola bizga yerni o'lcha bergan. O'zimizcha o'zimizga egalik qilmaganmiz. Kelib turib bironta xalqni to'plab turib, ular bilan dardini, muammosini sizlarga shunaqa jarima chiqariladi, ogohlantirish berish yoki qanaqadir tartibda mahallani chaqiribmi? Shunaqa narsalar qilganmisizlar? Bularga yozma ko'rsatma berganmiz. 15 kunlik ogohlantirish. Bunday bo'ldi. Shunday keldi mashinadan tapir-tapir tushdi. Bizlarga 2 soat, soat 2 gacha dedi, vaqt berilgan dedi. Bitta qizcha meni nomimdan yozdi. Bu qizim nima bo'ladi dedi. Hech nima bo'lmaydi dedi. U dedi. Joylashadigan narsa-ku bu dedi. Mana yerga qo'yib qo'y, meni bir ko'zim operatsiya bo'lib ko'rmaydi. Qaysi qiz? Mana shu qiz dedi. Qo'l qo'yib berdim. Yozma, namunasini beringda. Boki yozmalarni. Bir yalg'i. Yana bir yalg'i. Bitta ham o'g'lantirib berganlaring. Mashin, daji mashindan yozgancha vaqtlar. Mana shunda berdim, ko'rsatgan shu qog'ozni. Hamma fuqarolar. Mana ko'rsatdik yo'q. Cho'kkanda nima qilaman? Bir yalg'i. Qaranglar. Kimni nomida mana shu qiz yozib berdi? Ishonqulov Aziz. Kimlarning nomida? Bayonnoma rasmiylashtirganman, imzo qo'ygan. 22-chi qadini ko'chirdim. Nima bo'ladi, yo'q, hech nima bo'lmaydi. Menga unaqa qatnash berganingiz yo'q. Tushuntirish xatini o'z qo'lingiz bilan o'z qo'lingiz bilan. Shuncha odam ahmoq da, siz bilmadingiz. Ko'zim o'ylamayapti. Savolga javob beryapman. Men ham Ro'zayi Xudodan qo'rqing, men shu yerga turdim. Mana stol ustiga keldingiz, men xotinim Ro'za edi. Hamsa zo'n tikdi, tutib gapirdi. Nimaga keldang dedim. Mana hamsa keldi, bu yerga bilmasamsa. Mana hamsa men yerga ishlayapti odam. Hamsa yugurib keldi. Hokimni qarovim chiqarib beryapti. Chiqing dedi. Keldi. Sizlar aytdilar, siz emas. Qarang, nima bo'ldi dedim. Mana bu yerga keldi. Hal bo'ladi, qaror chiqarib beramiz. Shu qo'lingiz qiladi dedi. Qarang, panji bo'shini. Qanaqa qildi? Dedi, chiqib ketdingiz. Keldingizda meni sudrab kelib yozdirib ketdilaring. Nima edi bu deb hal bo'ladigan narsa dedingiz. Nima deb aytgansiz shu? Tushuntirgan gapingizni aytingda xalqqa. Kadastrlarni yangilab beramiz dedingiz. Uyni buzamiz deb aytmagansiz-ku? Buzamiz deb aytganingiz yo'q, lekin qarang, saylashtirgan ma'muriyat dushanba kuni borasiz, sizni ishtirokingizda ko'rib chiqiladi deb xabarnoma berganmiz qo'lingizga. Ey, yozma ko'rsatma ham berilgan. Siz kim aytyapsizlar? Siz o'zingiz kim bilan uchrashgan paytimiz yozgansiz. Siz aytdingiz, men yozdim. Pulingiz bilan yozdim.
yozdizmi? O'z so'zingiz va o'z kuningizni. Nima deb aytdim? Rasmiylashtirdim. Bir minut. Xalq bu yerda omi bo'lsa, siz o'tib menga qo'lingni deb ruka chiqmang. To'xtab turing. O'zingizni bosib oling. Men o'sha qarorni ko'rsatdim deyman. O'zing qo'ling bilan, so'zing bilan yozib bergansan, noqonuniy yashayman deb. Men yozib bergan bo'lsam, mana yozib bergan narsa manada turibdi. Eshitsin, yozib bergan bo'lsam aytadi. Men Ishon Qulova Adil Abdaxatona 2016-yil kanal muhofaza hududida hududidan uy joy qurish qurganmiz va shu kunga qadar yashab kelyapmiz. Nishon tumani kadastr filial tomonidan bizga hujjat qilib bergan 2010-yil 21-may nomer 79 sonli qarori bilan Samarqand MFI tomonidan menga qaror chiqqan. Tushuntirish xatini o'z qo'lim o'z so'zim bilan yozdim. Qayerda men nima deb yozganman? Uyim jarima deyilganmi? Mana yozilgan narsam. Mana isbot. Jarima deyilganmi? Ogohlantirilganmi? Jarima deb yozilgan. Yo'q. Yo'q, qarang. Yo'q, yo'q, bu yoqqing siz. Yo'q, bularga jarima bo'ladi deb aytganmi? Yo'q, bizlar ogohlantirish berib ketganmiz 15 kun ichida. Ogohlantirish yozdirgan narsa. Birdan jarima chiqara olmaymiz. Birdan jarima chiqara olmaymiz. Qo'lda ruka chiqiladi. Qo'lda ruka chiqiladi. A qo'lda to'g'ri yozdirgan. O'zim shu yerda yashayman deb yozib berganman. Yashayman deb yozib bergan. Lekin menga hech qanday ovoz. Yozma ko'rsatma. Mana shu qiz bilan mana kim yozgan? Yozma ko'rsatma. Bizlar tomonidan taqdim etilar bir nusxasi. Bo'lim tomonidan taqdim etilar. Buni ko'rganmiz. Bir nusxasi berilgan, bir nusxasini oldinda imzo qo'ygan fuqaro. Sizga ishonamiz. Siz meni shu hujjatni ko'rsatasiz. O'sha yerdaman. Men qadasi odamman deysiz-da. Mana shu yerda o'lcha bersangiz, biz ishonamiz oddiy odam. Menga yer kerak. Uyim yo'q, joyim yo'q. Misol uchun to'xtang. Misol uchun shunday yer o'lcha beraman. Men yer sotaman deb o'sha odam shundayki, bu Bobashir degan bola o'lcha bergan. Biz olganmiz, ishonganmiz. O'sha payt u hokimiyatni tepasida edi uyim. Ishlar edi. So'ragansizmi qonuniy? Qonuniy deb so'ragan. Mana degan. Kadastr qildirganman. Qildirgan, kadastr qilib bergan. Qaror chiqardi. Yo'q, xo'p, mayli. Hujjatingizni taqdim eting. Hujjat bizga qarorni olib chiqib berdi. 100 dollar deb ketsa-da, qaror mani qo'limda beraman dedi. Hujjatlaringiz bormi? Hujjatingiz bor. Pul to'laysan deydi. Davlat odamiga biz ishonamizda. Sizga o'xshagan odam bergan bizga. Ana shunday hujjat ko'rsatdi bizga. Kadastrga borganimizda Nishon tumaniga oldin uy joy imorat ko'tar, keyin kadastr qilib beraman dedi. Bo'lmasa aytsin edi. Bu kanalning yeri biz kadastr qilib bera olmaymiz. Desin edi. Shunda biz kadastr ham qilmas edik, bu yerga uy ham ko'tarmas edik, xarajat ham qilmas edik, yashamas edik ham bu yerda. Musir xonaligicha yotaversin edi bu yerda. 2 yil tosh tukkanmiz, 3 yil qum tukkanmiz, yana 1 yil g'ish qo'yganmiz. Shuncha paytda shular qayerda edi? Biz ham xuddi sizga o'xshatgan odamdan sotib olganmiz. Biz biron joyda o'qimaganmiz, bergan qonun qoidani tushunmaymiz. Yo'q. Masalan, siz hozir bugun lavozimdasiz. Erta bo'shab ketsangiz, siz shu hujjatlarni qilib bersangiz, sizniki biz qayerda topamiz? Mana bu nominal uydan 40 ta kalit olib kelingda, mana uylaring buziladi. Mana pul kalit qo'limizga bering, biz ishonmaymizmi? Yo'q, o'sha narsani nima bo'lgan taqdirda ham xalq uchun ishlashlaringiz kerakda sizlar. Xalq uchun ishlashlaringiz. Xalq uchun ishlashlaringiz kerak. Xalqni hozir oilagini halol bilsin kim bo'lsa. Odamlarni ishlaganicha 42 million ishlab chiqarib kelyapti, xalq uchun ishlayapti, mana ishlab chiqarib kelyapti. Bir tutdi mana kambag'al xalqqa 42 milliondan ishlayapti, ishlayapti bular davlat ishiga. Oxir yo'q, oxir sizlar tarafdan kimdir aytadimi, gapiradigan gap bormi? Bekordan bekorga shu so'z yopiq holatda qolib ketmaydi. Akajon, bor narsani mana ochiq oydin ko'rsatib berdim. To'g'rimi? Ochiq oydin qilib ko'rsatib sizga mana manaka mana shunday holat, mana shunday holat deb berdim. Xalq nima qilsin? Shoshmang. Xalq nima qilsin? Sudga murojaat qilsan aka, boshqa murojaatga bir narsa deyolmayman. Hech narsa qabul qilmasa ham. Sudga murojaat qilsan. Sud qabul qilmasachi? Yuqori turuvchi tashkilot viloyat sudi bor. Qayerda qaytsa bor. Sudni ovora qilish shartmidi? Oldinroq o'sha xalq to'plab turib, sudgacha olib bormasdan turib, sen noqonuniy qurilma qurgansan. Buni ertaga jarima qiladigan bo'lsam, sen to'lolmaysan. Deb turib, yo'q, xalqqa tushuntirsa, to'plab turib tushuntirsa bo'larmidi yoki qanaqadir hujjat qil, hujjat qila olmaydigan bo'lsang, ko'chib ket, buzib olib ket. Senga mana shu 15 kun, mayl 1 oy vaqt beraman, deyishdi imkoni bor edi. Hozir sud ovora, biz ovora, sizlar ovora, xalq ovora. Bu nima degan gap?
Aka, qonun doirasida ish ko'rilgan. Tushundim. Qonun doirasida ish ko'rilgan. O'sha narsani tartib qoidasi bormi? Yo to'g'ridan-to'g'ri qonun doirasida ekan deb men birinchi marta ko'ryapman, aka. Aka, qonun bo'yicha to'g'ridan kelinadi. Aka, 40 million so'mdan oddiy xalqqa jarima ko'rsatganini birinchi marta nishonda ko'ryapman, aka. Aka, men hech qayerda ko'rmaganman. Aka, respublika bo'yicha hamma joyda bo'ladi. Mana shu yerga kelganimizga. Aka, birinchi marta ko'ryapman, to'g'risi. Nima deysiz? Boshlarga toshib ketdim. 10 yildan beri qayerda yotdilar? Shuncha narsa bo'lguncha qayerda yotdilar? Sal tilni sal tayyor. Yo'q, bu qiyin so'z emas bu. Qiymang opa. Uxlab yotganda xuddi endi uyg'onib qolganday bo'lyapsizlar. Qiymang opa, men sizga gapirmayman. Eshitingsiz aka. Qonun bo'yicha qonundan chiqmagan holda ish ko'rganmiz. E'tirozlaringiz bo'lsa, tushundim opa, qo'yib ko'rganman, lekin lozim yo'q. Men qonundagi odam, men ham fuqaroman, lekin xizmat vazifamni bajaryapman opa. Men ham yetdi, bugun ishni olib yetdi, o'rnini boshqa odam qo'ygan taqdirda o'sha ishni qiladi. Bir tomchidan bo'lsa ko'l bo'ladi, bir mushtdan bo'lsa o'ldiradi. Bir so'mdan bersa boy qiladi. Sizlar borib, eldi ustidan non yeblab boy bo'lib, hech narsa g'am ishsiz. Ammo hukumat qilmayapsizlar. Hech qachon opa. Biz ham oddiy ishlagan mehnatimizga yarasha oila olamiz. Siz davlat mana shu siz ishlash tartibingiz. Shoshmang. Sizni ishlash tartibingizni bildik. Oddiy xalqni noqonuniy qurilma qurgan xalqni hammasini 40 milliondan ishtirof qilayotgansiz. Uni qaysidir kimdir buyurib berganmi yoki mana shunaqa ishtirof qilmasang senga oylik chiqarmayman degan joyi bo'lganmi? Aka, qonunda ko'rsatib o'tilgan o'sha jarima qilish tartibi belgilab o'tilgan. Xo'p, tartibini ayting. 60-moddan 3-qismi bilan ma'mur javobgarlik to'g'risidagi kodeks 60-moddan 3-qismi bilan fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorini 100 yillik barobar to'g'ridan-to'g'ri jarima qilish, ellik yuridik shaxs bo'lsa 300 barobargacha jarima qilish to'g'rida belgilab o'tilgan. 15 kunlik muddat ogohlantirmasdan 15 kunlik muddatda yozma ko'rsatma beriladi. 15 kunlik muddatda buzolmasa fuqarolik ishiga buzdirish bo'yicha da'vo arzi kiritiladi. O'shanda yozdirayotgan paytingizda shu gaplar qayerda yotuvdi? Opa, qonun bo'yicha shuncha moddani bilayapsiz, shuncha qonunni bilayapsiz. Nima uchun o'shani yozdirayotgan paytingizda shularni aytmadingiz? Faqat suv muhofazasi uchun deyilyapti. Suv toshqini bo'lmaydi. Nima qilish, nima uchun shunday qilishyapti? Mayli, odamlar suvga, kanalga zarar yetkazmayapti. Endi nima keragi bor? Opa, har bitta yozilgan qog'ozga, har bittasiga ko'rsatib o'tilgan moddasi. Nima uchun, nima maqsadda mana shu shu yerga hech narsa qilishmiz. Odamlarga hammasiga, masalan, men o'zim shaxsan qo'shnamga aytaman, hech qanaqa suvga musul qilmaydi. Televizorda ko'ramiz, kanallar shunday axlatxona bo'lib ketdi, lekin hech kim zarar bermayapti kanalga. Bizlar hech qanaqa kanalga zararimiz yo'q. Tinch yashashni xohlaymiz. Chiroyli qilib, mana ko'chalarni chiroyli qilib o'tiribmiz-ku. Nima uchun shunga ruxsat bermayapsiz? Men tushundim sizni. Bizani e'tiroz yo'q, opa. Mana men hozir e'tiroz bo'lsa sudga chiqinaman, opa. Maqsad bizaga suv xo'jaligi vazirligi tomonidan xat kelgan, xat bo'yicha o'rgandik, opa. To'g'ri, tushunyapsizmi? Xalq o'shanda nima deb yozilgan? Nimada? Ya'ni xalqni bu yerdan ko'chir deb yozilganmi? Noqonuniy qurilishlar qurilgan. Shunga nisbatan chora ko'rib berishingizni so'raymiz. Bizdan mutaxassis ajratilishi so'ralgan va mutaxassislarimiz ajratilib, qonuniy chora ko'rilgan. Sizga muhofaza zonasi qancha ko'rsatilgan? 150 metr ko'rsatilgan. 75 metr ko'rsatilyapti. Shu nima aka, o'sha bo'yicha e'tiroz bildirishimiz kerak. Kimdan sizdan murojaat qilishimiz kerak? Kimdan sizdan da'vo qilishimiz kerak? Tushunmadingiz siz. Men siz bu yerda misol uchun ko'chib keting ham deyapman. Buzyapsiz. Buzganingizdan kim? Bizlar buzmaymiz aka. Biz qonunni aniqladik aka. Qonun doirasida aniqladik. Yana bitta narsa, men suv vazirligidan odam keldi. Suvni, kanalni odami kelyapti bu yerga. Men oldimga aytadiku, sizlar deydi, nishon bo'yicha, nishon tumaniga deydi, soliq to'lamaylar deydi. Suv vazirligiga soliqni to'laylar deydi. Biz hech narsa demaymiz deydi. Bu yerda odamlar, fuqarolar hech qaysi soliqni nishonga to'lab, suvga to'lamagan uchun, kanalga to'lamagan uchun va suv vazirligi suvni odami nishonga sudga berganmish. Mana menga aloqasi yo'q deyapti hozir. Bularda bo'lyapti. Hammaga bularda bo'lyapti narsa bor-da. Yo'q. Kelib yozdirayotgan kuni, kelib yozdirayotgan kanal bizga shuncha mog'ozona shunday shikoyat qildi deb aytgan yo'q bu yerlar bizga. Aytgan yo'q. Kanalni o'ziga bo'lgan yo'q bu yerda. Hozir bularning asos siz bo'lyapti. Lekin kanalni o'zi, kanalni shunday shikoyat qildi deb bizga aytgan yo'q. Yozdirib ketdi. Sudga shikoyat qilib chiqing. Sudni ovora qilish, xalqni ovora qilish, o'zlaringizni ovora qilish, bizni ovora qilish shartmidir? O'shanda mana shunaqa kanal muhofaza zonasidan xat tushgan deb xalqqa nimaga aytmagansiz? Aytilmagan. Aytganingiz yo'q. Aytilgan. Sizga o'zingizga aytganingiz yo'q.
Özüm özgənməmiz. Aytmagan. Masala sütkə çıxdı. Hamma gəl. Kanal şikayət edirəm. Qorunuzu göstərsəniz palaçı sizə. Kanal şikayət edəniniz yox. Mən neçtankiyə borsam aytdım. Kanal deyib aytdığınız yox. Qanca ömür ötdü? Qanca ömür? Nə yaz bilirsən? Neçə ay oldu? Nə deyib aytdın? Kanal deyib aytdın. Ya, yaxşıdan deyəndə. Neçə ay oldu ki aytdığınız? Apreldə kəb aytdı. Apreldə gəlmə, apreldən bir şu yerdən qaysı bir yerdən şunu tanımazsınmı? Bir tərəfdən olmaz. Aytdım mən. Ya, qaysı bir palaçı? Sizə şunu verdim, şunu aytdım. Qaysı aytdın? Çağırma geldi bizə. Amma mənə qaça aytdın? Amma sizə əgər sizə həm borğan bolsam, sizə həm aytdım deyəsən. Heç kimə aytdığınız yox. Mən hamma aytdım. Mayli, bittən istə qaysı aytdınız? Yüzüyə aytdım. Yüzüyə aytdı, qaysı aytdı? Hamma aytılğan. Çağırma. Aytılgan, mayli, aytgan bo'lganingizda bulardan arza tushuntirish xati yozdirganda nimaga o'sha narsalar bandlari keltirmagansiz? Bularga aytganman. Sutga. Aytganingiz yo'q. Sutga chiqadi ma'lumot. Sut o'rganib chiqadi. U yerda yozilgan narsada faqat shu yerda yashayman deb yozilgan xolos. Shuncha yildan beri yashayman deb yozilgan xolos. U yerga kanal muhofaza zonasida uyga qurganman deb yozgan. Yuzlari ham ayt biladi. Muhofaza zonasida yashayman deb yozgan. Bo'ldi. Siz buni kanalni shikoyat qilib aytganingiz yo'q-ku? Kanal talabnomasi olib keldim. Yo'q, yo'q, bekor aytdim. Hech narsa yo'q. Mana. Ya, qarang. Hech narsa yo'q. 100-150 metrdan uzoqda degan ekan. O'lchab ko'ribsiz. Mayda, bu yerda men hozir o'lchaman. Endi nima deb bilmayman. Shoshmang, xola. Kanal muhofaza. Bu yerda yolg'onni men aytaman. Metr bormi? Metr bormi sizda? Shoshmang, bu yerda yolg'onni dakazat qilaman. Suv xo'jaligini odam keldi dedingiz, ha? O'zi keldi dedingiz. Opa kelyapti da kim keldi degan payt boshlig'ingizni oldiga. O'g'li keldi deb aytdi. To'g'rimi? Bo'yin olasizmi shuni? Yo'q. Suv xo'jaligidan keldi dedi. Suv xo'jaligidan vakil kelgan. Vakilda siz kim dedingiz? O'zi dedingiz. U akasisa o'g'li emas, otasi kelgan pensiyadagi. Vakil keldi. Kim edi? Siz hozir kim dedingiz? Ismini aytdingiz. Kelmasmi nima? Ismini aytdingiz. Xurram aka dedingiz. Xurram o'g'li dedingiz. O'g'li ismi nima edi? Ismini ham bilmaydi. Xurram aka. A lekin kim keldi aslida? Ha, qo'l qo'ydirgan. Dilfiz opa buyoqdan. Qur'on bobam o'zi keldi. O'g'li kelgan yo'q. O'g'li kelgan yo'q. O'g'li kelgan yo'q. Birinchi g'achirada mening oldimda keldilar. Yo, prosta meni g'azabim kelayotgan narsa oddiy xalqni bunchalik ezmanglar. Iltimos sizlardan. O'zi karantindan qiynalib, bu yog'i narx navo oshib ketyapti. Hozir go'sh yo'q. Aka, bir narsani tushunmaysiz. Aka, oddiy xalqni Mən oddiy xalq tərəfiman. Rahmat, hamma xalq. Oddiy xalq tərəfiman. Hamma xalq tərəfdən. Xalq tərəf bolğanlarınızı bunca iştirak qılınmazdı, aka. Akajon, sizə mən yana aytayımmas. Siz qon qoydanı juda yaxşı tushunasız, toğrumu? Onu iştirakdı biz bilginəyəmiz. O bazavi hesablaşdı, bunda çıxıb gəladı o. Sizlər toğrum, onu biz qanuni iş qılmagan. Qanuni iş bolmagan deyir. Qanuni iş bolmagan, mexar turuşu nə bilə çıxır. Bir dəfə qırmalar salamat bolur, aka. Bazbaz qonunlarda ketsa saqlanadi. Non sug'urlarning cho'ntagiga pul kirmayapti. Yana qadam qo'yish kerak ular. Mana qochib ketyapti mana xalq qonuniy yordam beryapti. Yo'lga tushibmanmas, mashinaga mana. Ular ketib qoldi. Bitta ham ishni bitirmaydi. Hech kim hech qanday ishni bitirilmaydi. Keladi, ketadi. Faqat nima qilaylik endi bizlar? Keladi, bo'pti. Yana gaplaring bo'lsa gapiringlar deyapti o'zicha. Bundan hamma joyga nishon qarshi o'zimiz viloyatimiz ichiga yura-yura sarson bo'lyapmiz. Hech qanday ishimiz bitmaydi. Bizlar endi bormasak, prezidentga bormasak boshqa choramiz qolmadi. Yosh kattalarimiz yura-yura charchadi. Boshqa endi nima qilishni ham bilmaymiz. Mana ko'ryapsiz, borimiz shu. Agar shular shunchalik ishtirobi bor, shuncha ishtirob solamiz desa kim birdan uyqura? Hamma ham o'zigacha chorasini ko'raydi, harakatini qilaydi. Bular mana shu qochib ketadi. Aytib-aytib bo'ldi dardini. Ay, yozganmiz, chizganmiz deb. Iltimos qilib qolaman. Prezident Prezidentdan tinglamayapti. 45 millionga qanday dom olsa bo'ladi-da? Mana shu prezident buvamizga iltimosnoma qilamiz. Bizda uy joyimizni bir yaxshi tarafga o'zgartirib bersinlar. Qaror chiqarib bersinlar. Tinchlik tarafdorimiz. Qayerga bor murojaat qilishdi mana bilmaymiz. Kelgan odamlar mana bitib tinglamay qochib ketyapti. Nima qilaylik? Kimga murojaat qilaylik? Men Xolmirzayev yodgorman. Ko'ksoy mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. Bizlar mana murojaatimiz bo'yicha kanal muhofaza zonasidan kelib mutaxassis o'rganib chiqdi. Bizni mana men oxirgi fundamentimgacha 73 metr belgilab o'lchab ketishdi.
Biz hiç kanaka itiraz bildirgen yok ona kanaldan. Orta kısmından olsa, orta vaktan olsa 103 metre çıkardı. Su satkıdan öyle yaptı 73. Lakin agentlik bizlere karşılık kılı yaptı. Kanal ruhsat bergen. Kanal 75'ten 90 geçe bizge hulasa kıp bergen. Ruhsat bergen. Assalamu alaikum. Selamun aleyküm. Yaksın sizi, sallayız yaksın mı? Çarçın yaksın mı? Mazeriz yaksın mı? Yaksın. Ege ben Elpar var Cemal'dan, jurnalist Barat Foybek ben. Bu sizi kanaldan masrafası kança kurulgen inşaatıyız. Malkona. 150 metre muhafaza zonası, mıntaka zonası 300 metre. Ya düşündüm sizdeki kanaldan kança? Benim uyum mu? Bu post uyumaz. Ha ne post? Kanalda post, post. Bana bak iş, inşaatlarına karayın. Posta mal bakış mümkün mü post bursan? Malda, mal kıladı, tavuk kıladı, ne kıladı bu şıkı? Tarihçilik yaşayış için kılış gerek mi? Posta mal kıladığın cahaya var mı yok mu? Var. Var ha? Hazır ki prezident kararı gibi mal kı, tavuk kı, koyan kı, nema kedi yaptı. Posta ya, Suudi yakında buluş gerek ne? Suudi yakında şurada posta trans her kapar konu. Ne kapar? Zaten dedim, var dava beri yapsa 150 metre çıkarga kırgan düşün ne? 150 metre bu meni kemaz. Kanal meni kemaz. Otamdan kalkan yok. Devlet tiki. 150 metre mağaza zonası, mıntaka zonası. Ona okul yaptı da 75'ten 90'a çapı gonca meni kemaz. Şükür kadastır nazaratı ki gönü ki. Yani kayısı bir tas geldi. Kadastır agendi kemaz siz çöp yapıyorsunuz çünkü. Ben çöp yapmıyorum. Ben bu arada yanıma benim kılın yerine. Bizim buzgun cahaya da ama size sizler kıldan şunu. Hayırdır buzgun cahaya? Bu hadire kemine nemanı kuzgadılan sizler. Ne maklası bilse bilmesen ya. Bilgenin için şu çiçkenleriniz için ona okul yapmak kurum bu mi? Vakılama günde. Vakılaşamaz. Doğrusun da mamlakı gibi. Sağol ne cevap mamlakı gibi. Mamlakı gibi. Ha o benim otamdı ki bazı. Benim posta tırpam. Bugün Türkiye bu sebebi. Şu mahallede uylasın. Şu mahallede kurtaran. Biz anlamamız bu. Uyluğumuz bana amız verme. Bugün Türkiye bu sebebi. Bugün bu sebebi. Yette benim bu masum. Ha seni kemşi, beni kemşi. Beni alıp bırakın. Bizim mahallede ne kadar yaptık kurum bu az? Sizlerge ben 10 yıl oldundan beri ogahlandirish xati tarqataman ogansizlara. Hozir biz kanaldan ana oldik. Xulosa olyapmiz, ko'ramiz. Bu meni ishim emas hozir. Xo'p, shoshmadim. Xo'p, hozir bu viloyat sudining qarori. Mayli, masalan, men masalan mana uyni buzib tashlaganda egasini chiqarib yubordim, men aytganim yo'q. Siz boryapsiz. Men mana o'zimni suvimga qarayman. 150 o'zimni ishimni qilaman. Gapni eshiting. 150 metr deb siz muhofaza zona beryapsiz, shundaymi? Lekin biz kanal men berayotganim davlatni ana idoraga borib davlatni nima qilib 150 metrgacha uyni oldirib yuribsiz, aka. Kim aldırıyor? Bizler et yaptı. Ben ona bir hocayın mas o bereket ol. Ben işçi. Ben işçi. İşçi. Hop siz işçisiniz. Ben o çıraklı üylerinde aldırganı, mallarında suydurganı neme yemez. Kim et? Kim et? Kanal, ana, kadastır agentlik sizge yükle otur. Bizlerge hiç kanda onu yükleydigen cevabı yok. Ben çakırmadım. Ben 30 yıldan beri işlep geliyip ben şöyle 30 yıldan beri hala bravo sen manekatur kanalda kalsın manekatur diyeceğim yok. Yok mesela siz sual yapsan ya iş yapsan ne medet kemi yok. Karın kan mı ge? Berde kanın ne ge siz ge berdek mas? Ne bu için berdek mas? Biz geyim kanın. Ama ki 150 metre 100 metreden 150 metre geçe boyusun dediyiz ha? Ne ge siz de 100 metreden 150 metre geçemez? Ne barut 50 metre mi çıkmayın? Bu devlet uyu pus. Devlet uyu. Kulasını çek kursatlıyor. Yo yaşasımız kerek mi? Muhalkılamız, tavuklamız. İşlerse kuruş mümkün mü astip kursatlıyor? Kulasını çek de yok. Kulasını çek hazır gelmesi bir bizler mal kılığımız, tavukumuz var, küçüğümüz var, pişek var. Karayın, siz hazır bir yerde kim böyle işleyiniz? Ben hazır pensiyede oğlum işleyim. Ne böyle işleydi? Su başkarı uçu. Su başkarı uçu, ha? Hmm. Su da post diyorsa? Post, ha. Ha. Uçak hücreti var mı? Post diye doğrusu. Onu idare bilelim. Ben... Karayın da. Üyem kurganım yok. Posta oylavi yaşayış mümkün de genç ayı var mı? Ne man? Posta oylavi mal koy bakıp yaşayış gerek. Oylavi yaşayış diyen nimesi var. Mal koy bakıp yaşayış gerek ha? Mal koy şimdi özümüz için kılığımız, tırçılık gerek, yaşayış gerek. Ben o beriyatıken 900 bin aylığımdan bizler hayat geçirmeden 9 kişi ne anıyız?